g'opurov abdunosirni o'shu qumga olib borib taqirlagan butulkia o'tir'izaman degan bolani onasi menda mahalla xotin qizlar bo'yicha o'rinbosar hisoblanadi otasi mahalla oqsoqoli hunaqa nima qilaylik ko'chaga chiqib yurmaylikmi biz ham insonmiz hammani o'zini huquqi bor ahili olib chiqib ketgan oq lasetti oq lasettiga bosib olib chiqihali meni ich ichimni yeyapti ya'ni o'ziga zo'rlik taqirlash ishlatilyapti hatto hayvonni taqirlasa ana shunga statiya bor hayvonni bu yerda insonni <laughs> taqirlayapti jinoyatchini olib borib qo'liga olib borib hamma yoqda fakt bilan bersang bu yerda u narsa ko'rinmayapti deb turib bitta Bitti. bir yuz to'qqizinchi modda bilan oddiy bir bezorlik bilan yakunlab qo'yapti bu bizni qanoatlantirmaydi men har <laughs> ikkalalariga ham g'ofurov abdunosir iskandaro muhammadjonni ota onalariga ham assalomu alaykum hurmatli do'stlar sizlar bilan man shuhrat esanov do'stlar xabarlaring uh, bor ijtimoiy tarmoqlarda keng bong urgan masala bu самосуд masalasi bo'ldi ya'ni agar nima edi nima devdilaring самосуд qilamiznima bo'ldi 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 assalomu alaykum hurmatli do'stlar sizlar bilan man shuhrat esanov do'stlar xabarlaring bor ijtimoiy i̇şte, tarmoqlarda keng bong urgan masala jartp mfsidan bizga tahririyatimizga kelgan murojaat masalasida yana bir marta o'sha baliqchi tumaniga keldik ya'ni mahalla raisidan izoh olish maqsadida mana rasulov odlamakiga yuzlandik ya'ni odlamakiga yuzlangan paytimiz odlamaki bizga hozirgi paytda man mf basman ya'ni mani noqonuniy ravishda ravishdan ishdan bo'shatishgan degan vajlarni keltirdi ya'ni aytmoqchimanki bu raisga yuzlanganimiz sababi bevosita oldingidan oldindan ancha yillardan beri shu mfni raisiligi uchun bu mfda turgan xatti harakatlardan xabardor degan maqsadda sizga yuzlanyapmiz holat bo'yicha qisqacha nima deb vaj keltira olasiz o'ziz shaxsiy fikringizni e, men haqiqatdan sizlarni shu ijtimoiy tarmoqqa chiqargan nimalaringni ko'rdim e, ko'rib ko'p narsaga yana ham haligi aniqlik kiritdi e, bu haqiqatdan bu abdunosir u muhammadjonni ham ikkovini ham men bilaman mahallada endi nima qilsa ancha yillardan beri bilaman e, bularni o'rtasidagi arzimagan bo'lib boshlanishidan keyin mana shunday darajaga yetib kelishiga gel, misol uchun biz haqiqatdan mahallamiz bilan u muhammadjonni ota onasi bilan bular bilan bu abdunosirni aka ukalari bilan kelishib mahallani o'zida hal qilib qo'yish imkoni bor narsa deb o'ylab yurganman shuni shu şu vaqtida shuni nima qilinmaganligi uchun mana hozir bu nohaqliklar bo'lib mana ijtimoiy tarmoqda ko'rganimdan keyin menga ta'sir qildiki haqiqatdan nohaqlik bo'lganligi uchun shuncha aka uka mana shuncha sakkiz oy mobaynida mana chora olinmay shu adolat bo'lmaganligidan norozi bo'lganligini eshitib ko'rib men o'zimni ham o'zimni yomon his qildim to'g'risi chunki bu ikkovi ham shaydi mahallani bolasi shu kelishtirib buni uni ota onasi nasihat qilib o'g'lim bunaqa qilmang onasi buni qilmang bu ishni işte qilmang aka ukalari bor qandosh urug'lari bor ular ham o'ziga yarasha katta urug' bular ham o'sha xuddi shu narsani takror qilganda mana shu darajada bo'lmas edi endi раз shu ish bo'libdi mana ulug'nor tumaniga olib borib yigirma bir kilometr uzoq masofaga olib borib shu holatlar bo'lgan ekan bu holat misol uchun adolatli hal bo'lmagani uchun mana shuncha shuncha odam norozi bo'lib yurishibdi shuni agar bir qonuniy ko'rganda balkim bular ham bir ortiqchalik qilmagan bo'lardi men o'zim masalanga kelsam men shu yigirma beshinchi avgustda men shu kengash chaqirib mana shu kengash nimalariga asosan bo'shatilib hozir men to'rt oydan beri hech qayerda haligi nima qilganim yo'q o'zim mahalla kengashi deputatiman men ham shu shularga o'xshab adolatni istagan bir nimaman nima bo'lgandi holat yuzasidan nima bo'lgandi o'zi boshidan gapirib bering shu masalani ya'ni siz bizga kadrni ortida mani nohaq bo'shatishganini e, ya'ni sizni kengashni qo'llarini soxtalashtirganini e, boshidan gapirib bering kengash chaqirilgan kengash chaqirilgan kengash o'z nihoyasiga yetmay tugatilmagan ochiq qolgan kengashda u bo'shasin yo boshqa bo'lsin degan nima bo'lgani yo'q keyin kengash qilishibdi mahalla oqsoqoli kengash raisi bo'lib ishtirok etibdi qolganlar ishtirok etishibdi men o'zim xabarim yo'q undan bir ikkita nimadan so'rasam ergashiv olma akamdan so'rasam u men ham qatnashgan emasman meni qo'lim yo'q buedam meni qo'lim emas meni o'rnimga boshqa odam qo'l qo'yibdi dedi kotibimga aytsam abdurazoq u ham meni qo'lim meniki emas meni o'rnimga kim kimdir qo'l qo'yibdi boshqa odam dedi shunaqa bo'lib turib shu kengash asosiga <laughs> deb turib mana yigirma beshinchi avgustdan sizni ishdan bo'shatdik deb meni qo'limga shu bo'shatilganlik to'g'risidagi buyruqni berishdi ha oilarni qo'llab quvvatlash bo'limidan berildi o'sha hamidullo degan kadrimiz men u hujjatni olib keldim ko'rdim kengash nimalarni ko'rdim haqiqatdan kengashda to'rt kishi besh kishi qo'l qo'ymagan ikkita qo'l qo'ygani ham уже men meniki meni emas bu qo'llar deb ular tan olishmadi tan olishmadi tan olishmadi keyin yozir yozdirib oldim yozrizga taqdim şu... qila qilaolasizmi qila olaman keyin tushuntirish xatlarini yig'ib shu şu... mana shu holat bo'yicha men adliyaga murojaat qildim adliya uni ko'rib chiqib tegishli shu şu... yigirmanchi sentyabr kuni e, prokuraturaga chiqarib berdi prokuratura e, o'rganish uchun ichki iç ishlarga chiqarib berdi mana hozir to'rtinchi oyga ketyapti уже uch oydan o'tdi prokuratura qaysi ichki ishlarga chiqardi baliqchi tumani ichki ishlar bo'limiga baliqchi tumani ichki ishlariga chiqardi o'sha yerda chiqarib berishdi o'sha ko'rib tekshirib beradi dedi keyin menga qog'oz berishdi bu yerda hech qanday hech qanday haliginaqa qonun buzilishlik sodir bo'lgan yo'q dedi yo'q dedi to'g'rimi ya'ni siz tushuntirdingizmi işte что sizni qo'lingizda qo'llardi soxtalashtirganligi haqida asosiniz bormi asosim bor uni men tegishli adliya bo'limiga hmm. taqdim qildim taqdim qilingan joyda ular ko'rib chiqib u prokuraturaga tegishli o'zini shu tartibli tartib bilan hmm. oha prokuraturaga chiqarib berdi hop bu oila mayli yana qaytamiz bu masalaga ya'ni o'sha abdunasur akani oilasiga nisbatan qanday nimalar bo'ldi deb o'ylaysiz shu bu oldindan davom etib keladimi bu o'zaro anaqa janglar o'zaro nizolar bu janglar beri bo'lgan endi men u ishlamasdan oldin ham bo'lgan ekan buni bularni kelishtirib mahalla qandosh urug'lari o'sha kelishtirishib chiroyli qilib bir biringga bu demangin degan fikrlarni bildirishib ularni oldindan hali qilib qo'ygan bir biriga bo'lgan keyingi paytda tarabkashlik bo'lib ikkovini ham olib qarab gaplashsangiz kkovi ham yaxshi bolalarda men o'zim ikkovi bilan ham gaplashganman tarabkashlar u u dedi seni u dedi bu seni bu dedi degan bilan shu narsaga yetib keldi deb fikrlayman meni shaxsiy fikrim bu bu ashu muhammadjonni haqiqatdan abdunosir ustozi degan gap xalqni ichida yuradi men o'zim ham shuni haqiqatdan ha eshitsam yo'q noto'g'ri gap deyolmayman chunki haqiqatdan bir biri bilan sportchi bola baribir bir birini doim qayda bo'lsa ham halii qiladida sport bilan shug'ullangan odam ya'ni e, o'sha karyerga qum karyeraga olib borgan bolani ustozi bo'lib chiqyapti to'g'rimi kum karyerga ustozini olib boraturganday bo'lib qolyapti shogird shogirdni shogirdi ustozini olib boraturgandey qoyapti deb tushunilyaptida hozir endi shu agar shunga qaralsa o'sha shogirdni o'zini shogirdi ustozini shunaqa qildgan holatga olib kelyaptida o'sha kengashni qarorlarini soxtalashtirlgan deb kimni kimlarni gumon qilmoqdasiz e, nima deb o'ylaysiz shu masalada endi bu kengash haqiqatdan bo'lmagan bo'lmagan endi shuni aniqlab bering deb biz yuqori organlarga misol uchun shu tekshirish vakolatdagi organlarga buni iltimos qildik murojaat qildim men o'zim murojaat ariza qilib berganman endi shu davom etyapti haligacha buni kim nima qilgan unga qanaqa chora ko'rilishi kerak nimadan olganmiz keyin mahalla oilani qo'llab quvvatlashda meni nimaga asoslanib bo'shatdilaring deganimda de, manabu qaror dedi qaysi e, qaror qachongi bu qachon o'tkazildi bu kengash deganimda de, mana shunday shunday deb bular oldingi bo'lgan rasmlarni ham qo'yib bu sun'iy holatda men o'zim o'rgan ishlab chiqqanman bu narsani tushunib turibman men haligi qandaydir bu nohaqlik ketyapti bu yerda bu buni aniq faktlar bilan tushuntirib bera olmadi yani, men murojaat qilib adliyaga shu narsalarni ko'rsatdim haqiqatdan qonunchilik buzilganligini shuni tegishli prokuratura organlariga murojaat qilish kerakligini ularga prokuraturaga chiqardi bu hujjatni prokuratura uni ichki ishlarga o'rganish uchun chiqargan mana hozir shuncha vaqtdan beri hali bir natija o noqonuniy ishdan bo'shatgan degan vajlarni qilyapsiz qayerdan eshitdingiz bu narsani men mahallada yurib shu mahallada ish işte tashkil qilib yurgan vaqtimda shu mahalladagi juda ko'pchilik odamlar ayollar erkaklar sen ishdan ketibsan nima sen bunaqaib yuribsan degan siz shunaqa ishdan ketibsiz degandan keyin men ikkilandimda keyin hamkasblarimga telefon qilib mana shunaqa desam ha aka haqiqatdanlab sizga buyruq chiqarib qo'yibdi dedi keyin men murojaat qildib borib men shunaqa deyapti desam haqiqatdanlab siz bo'shadingiz deyapti nimaga asoslanib bo'shadim desam mana yig'ilishni qarori kengash qarori и mana shunga asoslanib bo'shadingiz deb o'sha mahalla fuqarolar yig'ini же soveti sizni ya'ni o'rinbosarigiz hamda oqsoqollar kim familiya ismlari shularni mahalla oqsoqoli bu teshaboy xursanbek mahalla shu menga mo'vin hisoblangan shu xotin qizlar bo'yicha nimamiz bu teshaboyeva hidoyatx men har ikkalalariga rais sifatida mahallani raisi sifatida farzandingizni to'g'ri yo'lga soling deb gapirib nasihat qilganman shu onalariga menda mo'vin bo'lib ishlaydi iskandar muhammadjonni onasi shundan keyin bular qandaydir meni noto'g'ri qabul qilishdimi adovat paydo bo'lib qoldimi yig'ilish kengashlarini chaqirib soxta qo'llar qo'yishib shu meni shu nimadan lavozimdan chetlatishga harakat boshlashdi soxta qo'l deganizda u kimni nazarda tutyapsiz ya'ni kimni qaysi kengash a'zosini nazarda tutyapsiz shu soxta qo'l deganimda endi bu kengash o'zi nomer protokollash nomersiz nomer raqamsiz yig'ilish bo'lgan u hech kim qatnashmagan men ham qatnashmaganman shaxsan и bo'lganini eshitmaganman ham bilmaganman ham bu yerda shu kotibim abdurazoq qo'l qo'ymaganligini tan oldi и menga tushuntirish xat yozib berdimi haqiqatdan ham men bu qatnashmaganman ham shu meni qo'lim emas keyin ergashov xolmonod akam shu kengash a'zosi u ham shu yig'ilishga qatnashmaganman meni qo'limmas bu kim qo'lga qo'ygan deb u ham menga tushuntirish xatlarini yozib berdi so'zlash suhbatlashganimda u haqiqatdan kengash bo'lmagan menga shu qo'yib ber degani uchun qo'yib berdim deb turli joylarda qo'yganligini aytishdi biri yig'ilishga kirib ketib turganda qo'yib ber degani uchun qo'l qo'yib berganligini aytdi maktab direktorlari yani ham biz kengash a'zolarimizda shu şu, shunaqa bo'lgan bo'lsa kerak degan fikrdaman men shundan keyin adovat bo'lganday bular qattiq turib olishdi meni raisni bo'shashga asosli hech qanday bir qilingan ishlar ham yo'q hammasi chiroyli faqat imenno shular hal bo'lib qolishdi kengash chaqirishib boshqa qilib endi men to'g'ri yo'lga soling haqiqatdan o'g'lingiz shu mahallani yaxshi bir farzandi bo'lgan birovga bir ortiqcha bir nima yomonligi bo'lmagan faqat shu oddiy bir nasihat qilib shu şu, shunaqa qilma shu narsa yomon mana sen farzand voyaga yetkazyapsan degan fikrlarni bildirganmanmen shunga o'xshashroq holat abdunosir <laughs> akaga o'xshagan holat bo'lganmi qaytarilganmi bunaqa holat bo'lmagan bu, bu ish joyidan olib ketib shu olib o'sha qum karyerga olib borib shu ro'za kunlarida mana shunday taqirlagan degan gaplar ana shu vaqtni o'zida eshitmagan bo'lsak ham buni bir kun gün, yarim kun o'tganda yetib kelib shu ma'lumot ismi misol esingizda qolsa kerak bayram endi yani buni mendan ham mahalla raisi bo'lganim uchun sal haligini o'rashib gapirib bir mana shunaqa bo'libdi degandi yo'q Ka, kim qachon bo'libdi desangiz bir aniq javob bermay uni onu... ya'ni u abdunosir aka ki kim bo'lib ishlardi abdunosir o'sha o'rmonbek o'rmonbekhaligi paxta tozalash zavodida shu nimaga ishchi bo'lib ishlayapti deganini bilardim <mengen> nuriddin aka haligi ahrilarni boshlig'i to'g'rimi starshiy axram bo'lib <mengen> ishlagan inson sizni gapingizni hozirgi paytda tasdiqladi bloger <mengen> o'shan uchun nuriddin hech bo'lmasa manaed bo'lgan voqeani sizni oxralligiz qonuniy uni ishlaganligi yo'q <laughs> haqiqatdan olib chiqib ketganligini tasdiqlaysizmia rais opa sizga alohida rahmat aytamiz sizni masalangiz bo'yicha ham o'rganishimizga qarshimasmisiz yo'q qarshi emasman qarshimasman qarshimassiza